Canan Tolga Yelkın'ın izniyle Nilüfer. Nilüfer kızımız. Tabrikler. Dostlar iki. Tolga Yelkın'ın izniyle tabrikler. Doğru mu şuna kadar? Samimi. Yigit bo'lgan. Jonan, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Ilohim umring uzoq bo'lsin, katta yigit bo'lgin. Ilohim kelinim bilan qo'sha qarib, ser farzand, ser davlat bo'lib, ay jonimni, ada jonimni labbay deb doim xizmatlarini qilib yuringlar. Martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Amerikada hamma joyda konsertni qo'shnasi ilohim. Dostombek, beklarning beki. Qo'shig'ingizni aytib bering. Dillarda doston bo'lgan. Umring